eltuz o'z kundalik ko'rsatuvlarini davom ettiradi moskvada o'zini elchixona vakili deya tanishtirgan shaxs o'zbek migrantlariga harbiy xizmatga chorlov qog'ozi tarqatayotgani haqida xabar eltuzga yetib keldi suratdagi harbiy xizmatga chorlov qog'ozi moskvadagi federal migratsiya xizmati binosiga borgan o'zbekistonlik mehnat muhojirlariga tarqatilmoqda suratni yuborgan elto'z obunachisining aytishicha chaqiruv qog'ozlarini o'zini o'zbekiston elchixonasi vakili deya tanishtirgan shaxs muhojirlar qo'liga majburlab tarqatmoqda ekan imzo qo'ymasangiz patentingizni bermaymiz deb qo'rqitishmoqda eng alam qiladigani bu ishga o'zbekiston elchixonasidan kelgan mas'ul xodim bosh bo'lib turganidir bu ish uchun elchixona xodimiga o'zbekiston rahbariyati chora ko'radi degan umiddamiz deya yozadi eltuz obunachisi biroq eltuz ushbu xabarni o'z manbalari orqali tasdiqlay olmadi biz o'zbekiston elchixonasi vakillarining federal migratsiya xizmati binosiga borib muhojirlarni rossiya qurolli kuchlari safiga chorlashga ishonmaymiz o'zini elchixona vakili deb tanishtirgan shaxs mehnat muhojirlari ishonchiga kirib ularni aldov yo'li bilan urushga yo'llashga urinayotgan bo'lishi mumkin degan fikrdamiz shu bilan birga o'zbekiston tashqi ishlar vazirligi ushbu xavotirli xabarni o'rganib chiqadi degan umiddamiz eltuz o'z ko'rsatuvlarini davom ettiradi videolarimizga layk bosishni kanalimizga obuna bo'lishni unutmang